Qo'shilmagan, bunga hech qanaqa ximikat qo'shilmagan, yana eng toza tabiiy kofedan bo'lgan. Yana Yaponiyada bilasizlar, tabiiy yo'l bilan oziqlanib, bular 120 yil, 150 yil. Malayziyada ham dori-darmon sotilmaydi. Hammalari ekologik, toza, o'zimizni tabiiy narsalardan foydalanishadi. Mana bizga ham yetib keldi shunaqa, hammani dori-darmonsiz, mana shunaqa tabiiy narsalardan foydalanib, ozib, semirib, kasal bo'lmasdan, hayotga negativ bo'lmasdan yashash uchun zo'r yechim. Ichida qizlar 15 ta, mana ko'rsataman. 15 ta 18 grammdan mazza qilib ichasiz. Yana eng zo'ri ozish uchun bu zo'r tarafi qorningizni to'q qilib qo'yadi. Aslida qorin och qolmasa ham, suvsasa ham biz nima qilamiz? Bo'kib ovqat yeb olamiz. Hazm bo'lmagan ovqatni ustiga yana ovqat yeb olganimiz uchun bizda grammlab bir pasta kilogramm yig'ib qo'yamiz. Eng zo'r yechim. Nafsingizni ham tiyishga katta yordam beradi. Chunki organizmga kerakli vitamin bersangiz, sizdan